Assalomu alaykum hammaga. Bugun biza TikTokda, Instagramda mashhur bo'lgan baglar tekshirib ko'ramiz. Bu birinchisi. Mana shunaqa titan ustiga chiqib olsak bo'larkan. Titanda bunaqa antennalar juda ko'p Livikda, Erangillarda. Qani biz ham qilib ko'ramiz. Qanchalik o'xsharkan. Uy, orqada odam otyapti hozir. Boshqa joyga o'tib ko'ray, ko'rsa bo'lar. Hozir mana yumaloq qizil bo'lishi kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi ekan. Pastroqqa tushib olay, otmaydi shunda. Qani ana qizil bo'ldi, hozir bo'lmayapti. Harku. Voy, ana bo'ldi. U chiqib olsa bo'larkan. Hozircha yurib olay, bo'lmasa personajimiz tushib ketadi. Hani o uy. Bu bagimiz 100% o'xsharkan. Sizlar ham qilib ko'ringlar. Endi odam yuribdi. Krisavatchi. O'zini buyuk krisaman deb o'ylayapti. Aslida vektor turganini bilmayapti. Ha ha ha. Bu bagimiz 100% o'xshadi. Sizlar ham ko'ringlar. Bu aniq o'xshaykan. Like va obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. Yaqinda biz 100 ta bo'lamiz. Shuning uchun podдержка qilib turganlarga rahmat. Qani bo'lmasam ketdik. Bunaqa Malta molotani bu yoqqa otish xato ekan. Anaqa chiziqqa otsak nima bo'ladi? Uy, uyni pastiga tushar ekan. Qani bo'lmasa tekshirib ko'ramiz bu bagni ham. Mana nog bo'lar ekan. Birinchi odamimiz turibdi bu yerda. Biz chiqib oldik-da, xuddi videoda ko'rsatilgandek. Shu joyga otyapmiz mana. Taxtaga otdik. Uy! Bu bag ham 100% o'xshadi. Qaranglar. 100% o'xshar ekan. Bu yoqqa otsak chachramaydi, qarab turinglar. Pastga tushmay ekan. Ko'rganlaringizdek bu bagimiz ham 100% o'xshadi. Like va obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. Qani bo'lmasam ketdik. Uy, mana shunaqa uchib ketsa bo'lar ekan. Qani tekshirib ko'ramiz. Qani? Uy, o'xshayapti. Qanaqadir chiqqan narsa bor ekan, ko'rdilarmi? Ha, mana. Qaranglar-da, bu burchaklarda bo'rtib chiqib qolgan narsa bor ekan. Baydan sahrab mana yoqda bekinib turgan odamni urib olsanglar ham bo'ladi, qara. Bunday otsa, uy. O'xshaydi ekan, Bu bagimiz ham 100% o'xshadi. Qani bu yerga chiqib bo'larmikan, hozir ko'ramiz. Hozir ko'raylikchi. Uy, yugurib kelib chiqib olsangiz bo'lar ekan. Prochimningiz sezmay ham qolar qana chiqqaningizni. Uy. Demak, bu bagimiz ham 100% o'xshadi. Demak, biz keyingi bagga o'tamiz.